Xo'p, hammaga salom. Men ismim Javohir. Sizlarga hozir bitta narsani ko'rsataman. Bugungi ko'rib chiqadigan narsamiz ajoyib narsa. Xo'p, qaranglar. Men Uzdrop bot degan papka yaratib, ichida reposlarni hammasini ko'rsatib qo'yganman. Ya'ni o'sha bot orqali ketgan so'rov-javoblarni tutib olganman. O'rtaga proxy server tunnel ko'tarib. Xo'p, bu yerda nimani ko'rishimiz mumkin? Men sinab ko'rdim, ya'ni qaranglar. Bu yerda massivda ko'rsatilgan kliklar soni, keyin urganlari, qanaqa qiymatda, to'g'rimi, rostmi ko'rsatilgan, hammasi uchalasi ham to'g'rida turibdi. Ya'ni to'g'ri javob ketgan va javob kelgan. Xo'p, repos ma'lumotga kiradigan bo'lsak, вот, qaranglar. Telegram int data deyapti. Ya'ni Telegramni sizlarning o'sha ma'lumotlaring, profillaring haqidagi ma'lum datasi bor, ya'ni profil nomi, useri, tam gilamniga o'sha qo'ygan rasmlaring, manzillari hammasi mana shu yerda bor. Masalan, har bitta odamga tegishli o'ziniki bo'ladi Telegramda. Xo'p, keyin qaranglar. Mana sayt ko'rinib turibdi. Bu sayt mana botimizda hozir. Mana botimizda serveri qo'yilgan, kodlar qo'yilgan manzil sayt. Hves6.ru, ya'ni Hves MyHves'da yoki Hves'dan olingan server. Xo'p, qaranglar, bu yerda user ID turibdi, ID ko'rsatilgan va klik soni bitta. Ya'ni mana web appmi? Qaranglar, web appni, вот. Miner degan narsasi bo'ladi, tam klik. Haligi Hamster Combat o'ynagansizlar, bosib o'tirib, xuddi shunaqa web, anaqa bu app, tam coinlar yig'asiz. Bitta bossangiz bitta coin, bitta bossangiz bitta coin. Xo'p, mana shuni avtomatik uradigan, avtocoin yig'adigan dastur qilganman men Pythonda, o'shani ko'rsataman sizlarga hozir. Xo'p, sonini qaranglar, 404 ta urganman men, prosta test qilib. Endi qaranglar, bu yerda xuddi shu tepadagi ko'rsatgan narsamni, JSON massivdagi ma'lumotlari. O'sha tutib olingan programmani вот anaqasi, nomi. Keyin ma'lumotlar ketyapti bu yerda. Nimadan? Mozilla, ya'ni brauzerning ma'lumotlari, telefon o'sha qurilmani ma'lumotlari, Android 13 Infinix. Tam bu to'xtalish shart emas, oddiy narsa. Mana bu yerda ahamiyatli narsa o'sha akkauntni Telegram int datasi ma'lumotlari. Xo'p, qaranglar, ahamiyatli joyi bu yerda, eng ahamiyatli joyi foydalanuvchini mana shu ma'lumotlardan olmayapti-da. Ya'ni mana shu Telegram botni dasturchisi mana shu ma'lumotlarni olmayapti. Nimaga desalaring qaranglar. Bu yerda javob kelgani. Keys, okay. HTTP. Ya'ni HTTPS emasda, HTTP bilan olganman. Xo'p, server Nginx versiyasi. Sana ma'lumotlar hammasi ko'rsatilgan. PHP 733. PHP anaqasini versiyasi. Xo'p, qaranglar. Bu yerda ham rost, ya'ni javob kelgan, rost qiymatda. Response. Repos ketadi, so'rov, javob response bo'lib keladi. Xo'p, yana bitta narsani ko'rsatmoqchi edim sizlarga hozir. Qaranglar. User.id sini get postdan qabul qilyapti. Odammi? Telegramdan qabul qilyapti. Undan olmayapti-da. Bu bitta ayb, ya'ni xatolik bizga fishkaga. Men masalan mana dasturimni, Pythonda yozilgan dasturimni любой odamga o'sha minerni ishlatib avtoklik qilib berishim mumkin men. Tam ID-sini kiritaman. Xo'p, bu narsaga ham to'xtalmaymiz. Kodlarni sizlarga tushuntirib o'tirmayman, vaqt ko'payib ketadi. Qisqa va lo'nda qilib asosiy joyini ko'rsatishga harakat qilaman. Qaranglar, botga kirdi-ya, nimagadir mamitni rasm ochilmayapti, bilmayman nimaga. Telegram o'sha bog'li dasturchilar nimadir qilishganmi, o'zgartirishganmi, xatolik qilishganmi, xuy знаем. Bilmayman, oldin ochilardi, lekin mamitda bitta mana gilamnida turgan rasm turardi bu yerda. Ustiga bossangiz bitta klik, ha? Xo'p. Endi nima qilamiz, qaranglar. Terminalga kirib olamiz va bu yerda sizlarga prosta bitta komandani berib ko'rsatay. Mana masalan, men hozir masalan kanalimga Uzdrop bot yozadigan faylni tashab qo'yadigan bo'lsam, arxiv qilib, sizlar faylni arxivdan ochasizlar-da, mana manzilga kirasizlar, mavjud masalan kompyuterlaringda. Endi fayl turgan joyga kirasizlar-da, botdan keyin bitta mana komandani bersalaring, botda turadi hamma narsalar. Endi qaranglar.
Imtihon qilamizda test.py ni ishga tushiramiz. Xo'p, test.py ni ishga tushirganimizdan keyin bizdan u yer ID sini so'rayapti. ID ni qayerdan olamiz? Mana bu yerda ko'rsatib qo'yibdi. Xo'p, mana bu yerda ko'rsatib qo'yibdi. Men o'zimning ID'im, ha? Shuni nusxalab olaman-da men. Bu yerda hozir boshqa odam ID'sini kiritsam ham urib beradi. Chunki dasturchining xatosi bor. Bu yerga ID'ni tashlayman. ID'ni tashlayman, enter bosaman. Sonini kirit, ya'ni men avtoklikka o'sha urish uchun nechta urib berishini sonini kiritishim kerak. Men misol uchun 100 ta qiladigan bo'lsam, enter bosadigan bo'lsam, IP bilan bog'lanmoqda. Vot javob kelyapti, rost qiymatda bitta urdi masalan, ketyapti. Uryapti. Endi bu yerda ko'rinmaydi, sizlarga hozir ko'rinmayapti urgani. Prosta yangilab olamiz. Har bitta anaqani uryapti. Ya'ni 100 tadan uryapti har bitta komplektni. Xo'p, minerga kiradigan bo'lsak, ot sonlar o'zgaryapti. Toki bu o'sha mana web app chegara qo'yguncha uradi. Bu yoqdan keyin yolg'on ma'lumot kelyapti bo'ladi. Keyin nima desam bo'lar ekan? Falsa, ya'ni yolg'on ma'lumot kelgandan keyin to'xtatasizlar prosta dasturni. Ungacha uraversin bu prosta tam. Har bitta komplekt 100 tadan ketadi. Xohlasalaring 1000 tadan qilib bitta urib qo'yishlaring ham mumkin. Prosta sizlarga ko'rsatish uchun 100 ta qilib qo'yib oldim. Tak. Bu yerda mana akkauntimiz haqida ma'lumotlar 100 ta urildi, tam ko'rsatilgan. Ya'ni ma'lumot JSON massivida qaytyapti, chunki API JSON massivida javob qaytaryapti. Davom etyapti. To'xtovsiz uryapti toki tugaguncha. Ya'ni qachon tugaydi? O'zlaring to'xtatguncha uraveradi. Ikki momentda qizil chiqadi hozir ogohlantirish tam xatolik deb. O'zi chegarasi qancha edi buni? Ot, mamingacha ekan. O'zim mana shu yerda to'xtatib qo'ya olsam ham bo'ladi. Если что просто ko'rdilaring, bildilaring nima bo'lishini. To'xtatib qo'ya olayman. Nima qilib mana sizlar boshlaringni ortib. Ursin oxirigacha. Короче, shu haqida ma'lumot berdim sizlarga. Prosta interes uchun. Bola so'rayotgandi Telegram botlar tudimsida. Bu buzish emas bu. Bu o'sha API ni validatsiyasini tekshirish, tam dasturchining xatoligi bu ham o'sha bug, buzib kirish degan tushunchaga borish sal kamlik qiladi bu. Tam o'zi xatosi yo'q, tizimni o'zi yo'q-da. Nimadir xato bo'ladi, kichik katta. Lekin bilgan biladi, bilmagan bilmaydi-da, tam. Sizlar bilib qolinglar, prosta shuni dedim. Hammalaringga rahmat, omon bo'linglar. Bo'lmasa videoni to'xtatamiz shu yerda.